Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Yaxshimisiz, Ha, millionda chiqasiz, aka. Ha, ko'rsin. Bitta rasmga tushib olay, aka. Hop. Hoppa. Bo'ldi, Rahmat, aka. rahmat. Sog' bo'ling. Charchamang. Charchamang. Gap yo'q, ijodga omad. Rahmat. Aka, assalomu alaykum. Uzoqdan ko'rib qoldim. Bravoda chiqarmaysiz, aka. Bitta rasmga tushib olsam bo'ladimi? Hozir kelding-ku, hozir. Million kosmos dedim. Tushding rasmga, ketding. Bravoda chiqarib chiqaylik, bunaqa kibrlanma, aka, baqir chaqir. Просто rasmga tushib olaylik, omma. Ustimdan kulyapsan, syomka qilishim kerak hozir. O'zim syomkam bor. Ustingizdan kulaman, aka. O'zingizda bo'lavering. Tushmayman desangiz bo'ldi, tushmay Yosh qo'yaveraman. bolamsan, hozir kelding-ku oldimga. Yosh bolaga o'xshamaymanmi? Adalji. Hozir o'zing kelding-ku, o'zing kelib Assalomu alaykum. Aka, bitta rasmga tushib. Kim birinchi keldi? Bu keldi. Kim birinchi kelganini bilmayman. Ha, o'zi ham adashib qoldi. Yo'q. Kameraga olyapti aka. Rozi bo'lasiz. Postga qo'yamiz. Qadrdonlar, videoga bitta layk bosib qo'yamiz. Uchta bir xil bo'ldik mana, uchta bir xil. Bo'ldi. Faqat kiyimimiz boshqacha. Biz boshlarini emas, o'zlarini hurmat qilib keldi u. Bo'ldi, rahmat aka. Abdushu omalik uzr, Charchamaylik. vaqtingizni oldik. Salomat bo'ling. Yomon bo'ldi lekin.